O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi, Jamoat xavfsizligi departamenti, yo'l harakati xavfsizligi xizmati barcha yurtdoshlarimizni vatanimiz mustaqilligining 31 yilligi munosabati bilan samimiy muborakbod etadi. Hurmatli fuqarolar, davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati tizimida foydalanishda bo'lgan avtomototransport hisobi va haydovchilik guvohnomasi tizimlarida modernizatsiya va texnik profilaktik ishlar amalga oshirilayotganligi sababli ushbu tizim faoliyati joriy yilning 31 avgust kuni soat 20:00 dan 5 sentyabr kuni soat 7:00 ga qadar to'xtatiladi. Sizlardan yuzaga kelgan noqulayliklar uchun Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati uzr so'raydi.